Bular bizani yurursa meni ham qo'shib g'ibat qilib qo'lni ko'rsatadi deb qo'shnilarimiz. Mayda odamlar, mayda odamlar odamlarni muhokama qiladi. Chunki ularning vaqti ko'p o'zi bekorchi. Buyuk odamlar esa g'oyalarni va yaxshiliklarni. Yuragim yog'irib otdi. Ajrashgan ayol, nima ayol emasmi o'ylang? Ayol-ku ham. Ko'zing qonin ichib sarxush kularlar, kularlar ustingdan to'yib kularlar. So'ngra tizzanga bosh qo'yib ularlar. Nitilsin sen belki ruyosan ayol. Ko'zing qonin ichib sarxush kularlar, kularlar ustingdan to'yib kularlar. Hamma hozir ikkita ko'z bilan ko'rayotgan bo'lsa, hozir butun qalbi, vujudi hozir mixlandi. O'ylanmayman deydigan odam bo'lsa, azobda qoladi qariganda. Menga kuyov jo'ra bo'lsa, men yarmiga qo'shilaman gapirgan gapini. Otamatakam menga kuyov jo'ra bo'lsa. Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod ayladi, ancha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa, obod ayladi. Anchadan beri bittasini uyda turaman, Rossiyaga ketgan, uy-joylar tashlab, shu yerda turaman. O'zim quruvchiman, ustachilik qilib beraman. Endi Toshkentning havosini olgandan keyin Surxondaryodagi xotindan voz kechmadingizmi? 15 yildan beri kelgan yo'lda keladi, 3 yil 4 yilda bir keladi-da, shu bir oy 20 kun turib ketadi. Propiskaga o'tib ola qaling bo'lsa. Shunaqa qilamiz, endi nasib bo'lsa xudo xohlasa uylansam-da. Shu bitta qaynota, qaynona o'lgandan keyin, vafot etgandan keyin shu ham og'irlik qilib qoladiganlari bor. Bularni bejizdan ko'zi to'lib ketmadi yoshga. Hamma narsasini qilib beraman, ponli narsasini Alloh yo'lida qilib beraman. Xo'sh. Qilib berib yedim. Lekin oylik bermaysiz. Beraman, nimaga bermayman? Qancha berasiz? Bolali bo'lmaganmi? Birinchi turmush qurgan, turmushga chiqqan, turmush o'rtog'i o'tib qo'ygan, ularda farzand bo'lmaydi. Bularda farzand bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. O'zi mo'jizakor, u bo'l desa bo'ladi. U xohlamasa hech narsa bo'lmaydi. Bugun ham kelmaslik, kecha kelishingiz mumkin edi. Mayli, beramiz opam. Ya, to'xtab turing, hali bermaymiz, nima deyapsiz? Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum. Qadrli muxlis, yana bugun sizni hol ahvolingizdan xabar olish, ya'ni kim xonadoningizda halovatingiz va tinchingiz bormi? Va albatta o'zingiz sog' omonmisiz deb bugungi dasturimizni boshlaymiz va siz bilasiz, ba'zida mol dunyoyimiz ortganda halovatimiz topilmaydi. Ba'zida qulayliklarimiz ortadi-yu, ammo vaqtimiz kamayadi. Ilohim, hamma narsaga ulguraylik va vaqt topaylik. Demak, biz boshladik azizlar. Assalomu alaykum. Biz uchun vaqti bemalol bo'lgan tomoshabinlar. Assalomu alaykum. Kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Husanboy Ergashev 60 yoshda ekanlar, Namangan viloyatidan kelibdilar. Ahli ayollari vafot etgan ekan. Keling Husanboy aka. Husanboy Ergashev 1961 yil Namangan viloyatidan, ayoli vafot etgan, 2 qiz 2 o'g'il farzandi bor. Husanboy aka ko'p yillik hayotiy tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkinki, umrimiz davomida ba'zan g'alaba qozonamiz, ba'zan saboq olamiz dedilar. Barcha farzandlari oilali, o'z baxtini topgan. O'zlari esa yolg'izlik dardi sabab bugun yor-yor ko'rsatuviga kelganlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Farzandlardan qutuldingiz-a? Hammasidan qutulganman. Aha. Nechta bola endi? 2 o'g'il, 2 qiz. Hech qachon hammasidan qutulganman degan so'z ishlatmang. Yo'q, yo'q, yo'q. To'g'ri. Hammasi uyli joyli deb aytilgan. Ha. Hamma farzandlar uyli joyli bo'lishgan. Bittasi men bilan qolgan. Qoladi, qoladi. Bittasi siz bilan albatta, endi shu kichkinasi. Yo'q, kattasini olib qo'yaman, kichkinasini bo'lib chiqadi. Qaysi bir dangasa bo'lsa o'sha qoladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Qaysi biri yurakka yaqin bo'lsa. Shunaqa. Shunaqa. Ha, shunaqa. Qaysi biri ota-onaning ko'nglidan topsa, esingizdami, bir ko'rsatuvimizda katta kelinni chaqirgan va shundan janjal boshlangan ekanda. Endi bu o'z-o'zidan emas-da, To'xtamurod aka. Kichkina o'g'lim ikkalasi o'qitganman, kelinni ham o'qitganman. O'shaning uchun ikkalasi tirishchilik qiladi degan nuqtai nazardan uni bo'lib chiqazganman. Kattasini o'qita olmaganman. To'g'ri. Qo'l katalik bo'lgan. Bo'ldi. Ahli ayolingiz haqida gapirib bering. Qachon vafot etdilar? Necha yil bo'ldi? 1965 yilda tug'ilgan. Ha.
30 yoshlarida shu revmatizm, palyator, bo'g'im kasalliklari bilan kasallangan uchun davolatganman. 20-21 yildan keyin o'sha 2020-yil 16 sentyabr kuni vafot etgan. Endi 1 yil bo'ldi, yo'q. 1 yil bo'ldi, aha. Endi ayolim yaxshi edi endi. Xudoning bergan dardi ekan. Xo'sh, Husan bo'yapti. Xo'p. Endi farzandlardan hammasidan uyli joyli qilib, ayni damda o'zingiz endi qarlik gashtini surib kelyapsiz. Ahli ayolingiz ham hammasining baxti taxtini ko'rdilar. Ko'rdi, ha. Ha, yaxshi. Endi shu ahli ayolingizning ismlari nima edi? Ergash va Shahzoda. Shahzoda. Shu Shahzoda ona xonimizni eng yaxshi tomonlaridan bittasi nima edi? Mikrobonada, bolalarga ham, o'zimga ham mikrobonada. Sizga ham, bolalarga ham. Bolalarga ham emas, mikrobonada. Unaqasi bo'larmi keyin degani? Endi doim berar. Ajab emas. Faqat bitta narsani bilgim kelyapti-da. Mayliz. Bilasiz-da? Nima savol berishimni? Husan bo'yata, oldindan uzr so'rayman. Savolim qattiq bo'lsa, xohlasangiz javob bering, xohlamasangiz yo'q. Ha, yo'q, bo'lsa. Salgina o'sha yoshlik paytingizdagi jahllar hali ham bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, hozir. Lekin ozgina bor edi-da. Yo'q, endi qoldim. Bo'lganda endi hammada bo'ladi. Oldin bo'lgan, yoshlikda bo'lgan, yoshlikda bo'lgan. Albatta. Endi kasbingiz nima o'zi? Men kasbim veterinarman. Ha. Veterinarni kollej bitirganman, lekin ishlaganman bir 10 yil, 15 yil. Brigada tabelchi bo'lganman. Ha, ha, tushunarli. Kolxozda ishlaganman. Kolxozchimiz endi. Ha. Shu? Hozir nima ish qilasiz? Yanvar 19 yanvardan chiqdik-da pensiyaga. Ha, ha. Nech pul endi pensiya olasiz? Pensiya ko'p juda. 17 ming olasiz. Qopni ko'tarib kelar ekansiz-da, bormi? Ha, xudo xolisa. Ha, ha, ha. Qo'shimcha ishlar ham bormi? Daromad. 35 yildigim bor, 3ta. Damazım var ikide, maşinam var, zilin maşinam. Maşinlar da kalamız da sana var. Sağ gerek. Şarait yakşı. Ben harap kalışma gerek. Ya, şarait yakşı. Şarait yakşı. Şimdi uy var mı? Ücay. Alakıda mı? Özüm, oğlumdaki uyum var, 9 sene. Oğlum ikilemiz ki de hazırca. 9 sene oğlu ikilemiz ki. Oğlu ikilemiz ki 2 tane 3 tane yeterdi. Yeterdi. Kalkan özüm ki de. 6 tane sizi ki. Uylenseniz 10 tane de yaşayız mı? Ha, bir gün bittersen, bir gün bittersen göçerler mi? Bittersen yaşayın mısın? Bu bir haneli düğün var, zor yaşayıp ben diyorlardım hemen kendiki gelle. Ya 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 ya. Ama ne Husan Boyata'dan örnek olmayı selamı. Oldu da uy bitti uzları giyken. Ha Husan Boyata? Mehnat qilgansiz da baribir. O'sha yoshlikda, yoshlikda erkak kishi ko'pincha kitoblarda yoziladi, 40 yoshgacha hamma sharoitini qilib qo'yish kerak-da. Biz hozir o'zimizcha hisob qilib qo'ydik-da, buni 7 tasi o'g'illarning o'zi kerak, 2 o'zlari qolgan. Ya, mana yerim bor deyaptilar, shuncha qo'shimcha daromadim bor deyaptilar. Bo'lganlik uchun edi, 3 tasini bersam ham bo'pti edi. Hammasi ham o'shaniki desam ham bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Hisob, hisob. Biz sizni o'rgandik, endi esa Yo'ldosh Turdiyevni chaqiramiz. 57 yoshda ekanlar, Surxondaryo viloyatidan kelibdilar. Toshkent shahrida istiqomat qilar ekanlar, ahli ayollari vafot etgan ekan. Yo'ldosh Turdiyev 1964-yil Surxondaryo viloyatidan. Hozirda Toshkent shahrida o'zi yolg'iz yashaydi. Ilojsiz narsa uchun siqilmang, baribir befoyda degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb bilgan Yo'ldosh aka ayoli unga xiyonat qilganligi sababli u bilan ajrashgan. 3 o'g'il farzandi bor. Ular oilali, o'z baxtini topgan. Bo'lajak turmush o'rtog'i oilani qadriga yetadigan oqila ayol bo'lishini istaydi. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi Yo'ldosh aka? Rahmat. Surxondaryo viloyatida Toshkentda istiqomat qilasizmi endi? Shunday. Shunday. Surxondaryoda hech kim qolmadimi? Bor. Kim? O'g'illar bor. O'g'illaringiz bor. Ha. Siz o'zingiz bu yerda yashaysiz? Nechta o'g'il bor? 3ta o'g'il. Uchov Surxondaryoda yashaydi. Qayerda? Uzun rayonida. Uzunda. Yaxshi joyda ekan. Nega bolalaringiz Surxondaryoda, o'zingiz Toshkentdasiz? Men shu yerdan anchadan beri bittasini uyda turaman, Rossiyaga ketgan, uy-joylar tashlab, shu yerda turaman. O'zim quruvchiman, ustachilik qilib yuraman. Ha, uy-joyini tashlab ketgan sizga. Siz qarab turasiz. Shunday. Svet gazlariga, a? Shunday, shunday. Elektr energiyalariga qarab turasiz. Shunday, shunday. Ha. Xo'p. Ahli ayolingiz nima qilib vafot etdilar?
ajrashgan men vafot etmagan. Siz mabodo endi yo'ldosh aka uzrku endi Toshkentni havosini olgandan keyin Surxondaryodagi xotindan voz kechmadingizmi? Shunaqa ham bo'ldi-ku? Yo'q, unday bo'lmadi, ajrashdik. Xo'p, sabab necha yil yashadingiz? 5 yil yashadik. 5 yil? Birinchi turmush bilan 5 yil yashadik. Bolalar nechta? 3ta o'g'il. O'shanda 5 yil ichida tug'ilgan bolalar? Ha. 5 yildan keyin yashaganingiz yo'q? Yo'q. Endi bolalaringiz yoshi kattami hozir? Katta. Katta bo'lish kerak edi sizga qaraganda. Uyli joylimi bolalar? Bolalar uyli joyli. Agar ajrashgan bo'lganingizda, vafot qilganda boshqa yo'l edi. Ajrashgan bo'lganingizda ham ular ko'proq onasi bilan birgami deyman bolalar. Bolalar o'zlari qolgan, onasi turmushga chiqib ketgan. Bironta bolangiz sizga aytmadimi, dada? Toshkentda nima qilasiz endi? Birovni uyida kelingman yoqqa. Butun navarlaringiz bor, keliningiz bor, biz bor. Dedimi, demadimi? Shunday dedi. Ertalab tursam boshim og'riydi. Bizga alimizda o'tyaqin. Berigisam ichayim og'rimay, sog'ligim yaxshi bo'ladi. Alimingiz zovut hali ham bormi? Bor. Alimingiz zovut ishlamaydi hozir jidlan. Yo, ertalab tursam boshim og'riydi. Dördünden sonra bir kesem yengil bulamın. Mabada uylarım kazayız. Bu kelin paşanı hoca Rusya'yı getiren uyu kap gitmez mi? Şimdi şu yerde yaşayayım ben. O 3 yılda bir kelerde getirdi. Bir yegirme yakın bir ay turup. Nerselerde özüm töleyemiz. Svet, su, hammasını. Sağlıklarını. Kim mabada kele umman kayıt kese keldim desa keyin ketaverasiz Surxondaryoga. 15 yildan beri kelgan yo'qda. Keladi, 3 yil 4 yilda bir keladida shu bir oy 20 kun turib ketadi. Propiskaga o'tib olaqani bo'lsa. Shunaqa qilamiz, endi nasib bo'lsa xudo xohlasa uylansam-da. Uylansangiz, bu YouTube kanaldan topib bu ko'rsatuvni sizlarni hayda yuboradi-yu. Uyimga egalik qilayotgan ekan deb. Ya o'zi shunaqa deyishdi, keldida uylanmasangiz bo'lmaydi, men yosh ekansiz, baquvvat ekansiz deb ishlarimni ko'rdi, ishladimda. Hozir joy suva qilib yurdim abitgacha. Siz yaxshi ishlaysiz ekan, nimaga uylanmaysiz? Hali yosh ekansiz dedi-da. Keyin mana shu kanalni ko'rdimda televizorga bir yigit bilan bir ayol ekalay ham namozxon ekan, 2.5 milliondan sexga ishlab oylik oladi ekan. Shu kanalga chiqib uylanganiga shularni ko'rib kelgan joyim. Havas qildim. Xuddi shunaqa bo'lgandi. Chilonzorlik qizimiz edi, men aniq eslayman. Juda ham chiroyli oila qurishdi ular. Baxtli bo'lishsin ilohim. Yaxshi. Bizni yor-yor dasturimizda bizdan mehr izlab, baxt izlab kelganlar xudoga shukr nomid bo'lmadi. Xo'p, yo'ldosh aka, bo'lmasam sizning yoningizga yana bir inson chaqiramiz. Farhod Jo'rayev, keling, 67 yoshda ekanlar. Samarqand viloyatidan kelibdilar. Ahli ayollari vafot etgan ekan. Farhod Jo'rayev, 1954 yil, Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan. Hozir pensiyaga chiqqan, 19 nafar nabira, 5 nafar evaraning mehribon bobosi, ayoli vafot etgan, 4 qiz va 2 o'g'il farzandi bor. Qizlarim oilali, o'z baxtini topgan. Iloji bo'lsa shifokorlikdan xabardor, iymonli, farzandlarim bilan tin topisha oladigan oqila ayolga uylanish niyatidaman, deydi Farhod aka. Farhod aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Tojiki medan etmi? Medonam. Ha, az shahri Samarqand keldingiz. Ha. Sizni ham ahli ayol vafot etgan ekanlar-a? Necha yoshda edilar ayolingiz? 64 yoshda edi. 64 yoshda? Bir yil bo'ldi. Mayli, Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Farzandlar qanaqa? Nechta? Farzand hammasi 6ta farzand bor. 4ta qiz, 2ta o'g'il. Qizlarimiz turmushga chiqqan. O'g'illarni uylantirganman. 19 ta nevaram bor. 5 ta evaram, chevaram. Bo'ladimi aka? Qizlar o'zi telefon qilgan bega. Ha. Sizga aytmasdan jo'natganda sizga otamiz uylantiraylik. Qizlar telefon qilgan. Ha. Yaxshi-da. Endi Farhod aka, siz kelganingizdan foydalanib bitta narsaga aqlim yetmagan narsani so'ramoqchiman. Ha. Nimaga? Shunga aniqlik kiritishim kerak. Bizler ko'p tortishib qoldik kecha bir narsani ustida. Shu erkak kishining ayoli olamdan o'tgandan keyin dafn qilinadi. Dafn qilinganda 7 qadam o'tgandan keyin
Şimdi kim muhasam ekleyen de boylar. Yok yok. Onun ne kadar olsa bu kadar yok. Siz boylamadınız mı? Yok. Gördünüz mü? Ben ayıklısızlığa koşulmadım. Bunu hafa bu. Yürgen erken nasıl neydi o? 45, 10, 50 yıldan beri kura turuşuyoruz. Son kızı. Birden 7 kadar terek kalmıyorsunuz. Barda utansın. Yaşayın. Ya bir hoşuna kadar dedi de. Yok kamerataki hafaz bırakız kapırsız. Farklıdaki hafaz yerler bir buradılar. Yok. Ula. Bu hafaz hafaz. Bor. Şuna kala bor da. Bor. Umur yoldaşıga mehir bo'lmaganda. Bemehir. Bemehir bo'lganlar. Ha ha. Yo, bu bemehir demas. Masalan, agar 7 qadam o'tganda shu narsani kallasiga keltirmasa erkak kishi. Ha. Bu keltirmasa. Ha. Sizning yoshingizga borganda, bolalarim, navarlarim bor. Endi xudo xolisa bu yo'l kunimni ko'raman endi. Çayımı tayar koysa, avukatımı koysa, ne mekaldim endi, çünkü yaş kekirgende, duvar hiç mümkün. Hmm. Var bu bana bir yıl, hiç ne zaman o tüketkenden uylanış oylap sıkı. Kanak bir yedi kadar da oylamadı. Yedi kadar da oylamıyor. Ona kadar hos, bana oylamıyor. Doktor Mırtaki. Bir ayda eskisi çıktı. Doktor Mırtaki, bana şu boyutça, ben sizge koşulmayayım. Ben mümin var uzur, bura maratabı yor yor dastırda. Ben sizge, ne dedi, fikrinizge karşı çıkan cahayım bölmeden idi. Ya ben karşı çıkıp duruyorum. Yok yok, bana şuna kenge, hazır, bana şu fikrinizge nispeten karşıman. Hiç kimin başıga bu konu solmasın. Doktor Mırtaki, siz borasız. Yok, bana eşitkenimi yapırdım. Siz borasız, uyuzda, Ranol Safarovna, darı çayızın damla bopki verediler. Bu kişi uyga kirgan paytda kelin yo ishni qilayotgan bo'ladi, o'g'li o'zini uyda bo'ladi. Qizlari o'zini uyda bo'ladi, Shoir opa. Ha, yashang. Endi bu yoq qanaqa bo'ldi, To'xtamurod aka? Yo, bu yoq nimadir, siz qarshi chiqqancha o'xshamay turibdi. Yo'q, yo'q, o'xshayapti. Bularam chi? Hozir mana qarab turing. Sizdan men tamom yo To'xtamurod aka tamom. Rost mana bo'ynimga olaman deb kelgan yo'q-da. Endi siz tamommiz-da. Çünkü bolasada men sizga tomon bo'lganimdan keyin. Doktor aka doktor gapirayapti. Apa bo'lishi kerak. Yo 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 yo. Doktor aka. Hozir. Ha, ayting. Qusam bo'yata ayting. Apa bo'lishdimas endi ozgina hurmati bo'ladi-da ayol kishi. Yashang. Bor, bor. Bari hayotda uchraydi muhabbat. Doktor akamchi ataylab qilyaptilar buni. Bu inson, ha, bu inson hamma narsani hayotni bir qiziqchilik qilay degan. Ha, shu yashang, yashang Farhod aka endi qiziqchilikda. Endi gap qiziqchilikda emas. Ben bilemem bu narsani, şu erkek kişi 60'dan keyin, 65'den keyin, 70'den keyin tam mahramga muhtaç bo'lishini bilemem. Kerak, çünkü özümüz otamızı ko'rganmiz, qari paytini, başkalarını, tog'alarini ko'rganmiz. Şu narsaga muhtaç bo'lganlarni bilemem. Shuncha ataylab so'rayapmanki, endi agar uylanmayman deydigan adam bo'lsa azobda qoladi qariganda. Ha, lekin azobda qoladi. Doğru, doğru. Çayını yaptırıp, bir de doğru içip alayım dese bari doğrusunu alamıyor kalırdı, değil mi? Ulan. O neden durup? Hem de hey, doğru muhabir var, dişki adam gerek. Şimdi ne var ayız, yok ki ne var ayız, kirlili bu diyor muydu? Bolla kirlili al diyordu. Tercih etse bunu tur habersiz haber edin. Lekin ulayam, ne radyo etti? Dedim, hurray etti. Topa doğru. Agar To'xtamurodga gapirgan gapni yarmiga qo'shilsam, menga kuyov jo'ra bo'lsa, men yarmiga qo'shilaman gapirgan gapini. To'xtamurod aka menga kuyov jo'ra bo'lsa. Ana. Xo'sh. Men o'zi umrimda. Biz chiqib ketsak bo'ladimi unda? Yo'q, men kimga kuyov jo'ra bo'lganmasman o'zi. Tas bo'lsa endi bo'lasiz. Yo'q, men kuyov jo'ra bo'lsam-chi, teskasini o'rgatib qo'yishim mumkin-da. Xo'p, endi qarangki, Qoraqalpog'iston Respublikasidan yana bitta kuyovlikka nomzodimiz bor ekanlar-da, endi qaytib ketamanmi deb. Bular ham hozir mana aytishyapti. Bo'lmasam ularni ham chaqiraylik. Keling, Farhod Ishjanov, 61 yoshda ekanlar, Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelibdilar. Ahli ayollar vafot etgan ekan. Keling. Farhod Ishjanov 1960-yil Qoraqalpog'iston Respublikasidan ayoli vafot etgan. 3 qiz, 3 o'g'il farzandi bor. Farhod aka hayotlarida o'zlariga hamroh, farzandlariga mehribon ona uchrashini istaydilar. Ikkinchi o'g'limning bo'lajak ayoli yangi xonadon ostonasiga qadam qo'yganida uni mehribon, sarishta qaynona kutib olsin degan yaxshi niyatda ekanlar. Farhod aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz ota? Sog'manglar. Yaxshi keldingizmi? Shukr, shukr. Qoraqalpog'istonni qayerdan keldingiz? Mang'it. Mang'itdanmi? Ha-ha. Bolalardan nechta? 3 ta o'g'il, 3 ta qiz.
Kızla uzatılgan, oğulla öğlengen. Şimdi ikinci tay oğlum var. İkinci tay ne iki yaşta? 22 yıl. 23 yaş böyledi mi? Ha. İkinci tayda ilentirsem. Yani ikinci yılında min ilengen ayal koluna çürek tep yedim mi? Kaynanalı kızın. Kaynanalı kızın de yapsız da. Siz kazı öz izni oylama yapsız. O şey oğlu izni hayatını tinçini oylayıp. Uyda bir de ayol kerek var mı deyapsız da. İki de erkek kıynalı kapsılar da doğru mu? Hamas öyle cüvali bölgen bu ise. Şimdi ben size bir tane seyitim. Ben hep sizden yaşım kattıyken. Toru yaş kattı bu zaman ben bir kulak salıcıyla geliydi. Bana oğulla havarla diganı var, havar omi diganı var. Bir haftada kele diganı var, 10 günde kele havarla diganı var. Doğru mu? Doğru. Bir ayda kele diganı var. Benim bir tadatım var. Eğer üç günden artı o, şimdi bir de oğlum uzun bile duruyor, bir de oğlum başka bir çeşke de duruyor. Üç gün kemese, üç gün dört gün o kemese, koçada çıkanımda oğlanlar soruyordu. Kötü oğlanız yakışı mı dedi? Yakışım için kozen sağlamdık koygun diyeyim ben. Bana maşına yodla var öyle şu sözü. Doğru, doğru. Eğer korsayın salam etip koygun deseyiz, o ortağı etedi. Etedi, etedi. Sen otayını korgan bor mu yapsam mı? Karay. Yaramaz. Kanalçı fal kor yapsın mı? Azizler, ben 500'den bu insanı etmeymen. Falsifa falları doktora Toxtamurod Azizov. Hakikaten, karay. Düşen için? Gıybat kılışı yok, oğludan nolış yok. Korsayın salam etkin. Kursen salam etseydin, ortağı salam etmeydi. Otayını koruyken bağır mı yapsan mı? Yani gün korudum dedi. Şuna kadar ötü ya, sen bağır mı yapsan? Ya bağır sen şuna kadar mı dedi. Yürüp geledi. Doğru. Şunu yuvarla var öyle şimdi. Uyuvazı peseleyken. Aynen bağırmasan. Farkı teki. Ahlayı yolu zapat etkenlerken ne yıl buldu? 2017'de vapat etti. 4 yıl buldu da? 4 yıl buldu. Bitti misal keltiraman, belki şu bilen endi özizem doğru muhabbet kan deyirsiniz, bu mesela noturu deyirsiniz, ihtiyariyiz. Çünkü siz doğrunu doğru hemşe etkensiz, noturunu doğru deygensiz. Endi bulacı, şu yaşkıya yetip gelgende mazza kılıp, davru davran sıra degen paytada, huzur halavat kure degen paytada. Endi bula hozir nima qiladi? Ming bor uzr kelin poshalar. Sizlar balkim shularni ko'nglan toparsiz. Otajon nima ovqat qilib beray deysizlar? So'raganingiz so'raysiz, bo'lmasa yo'q. Bo'lmasa lat-lut bilan bir kiyimlarni yuvib tashab ketarsiz. Zo'r bo'lsa bilmayman, Husanboy ota noto'g'rimi, to'g'rimi ming bor uzr. Yo'ldosh aka. Lekin bular agar shu ahli ayol bo'lsa onasi keliningga ayt, bugun bir shunchakini zivola olib bir shilpildoq qilsin. Sizlarda besh barmoq deydi, qayish deydi, har qanaqa bir otlar bilan aytadi. Ha, mayli deydi. Qaynana borib sekin aytadi To'xtamurod aka. Bo'lmasa-chi? Ha, shu bugun sho'rva qiladi, ertasiga makaron sho'rva qiladi, bir dangasa kelinlar, mayli shu savob uchun bir intilmaydigan kelinlar ham bor-da, ming bor uzr, men hammalaringizni aytayapman, lekin bor. Shu bitta qaynota, qaynana o'lgandan keyin, vafot etgandan keyin shu ham og'irlik qilib qoladiganlari bor. Shuni ko'ngliga qarab bir ko'ngli so'ramaydiganlar ham bor. Bularni bejizdan ko'zi to'lib ketmadi yoshga. Bu bor gapi, bu hayotni bor haqiqati bu. Xo'p, Gulnoraxon Baratova kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. 51 yoshda ekanlar, Toshkent viloyatidan kelibdilar. Ajrashgan ekanlar, uy bekasi ekanlar. Gulnoraxon, keling. Gulnoraxon Maratova 1969 yil Toshkent viloyati Ohangaron tumanidan. Farzandsizlik sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hech kimdan yaxshilik kutmayman, faqat ziyon yetkazmasalar bo'ldi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shior deb bilgan Gulnora opa ham yolg'izlik dardi sabab dillariga dildosh, umr yo'llarida o'zlariga yo'ldosh bo'la oladigan insonni uchratish maqsadida bugun yor-yor ko'rsatuvga kelganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kim bilan keldingiz? Singilcha. Singlingiz? Ha. Xo'sh, qanaqa singillarisiz? Bularni men tutingan singillari bo'laman. Aha. 10 yil oldin Ohangaronga kelib qo'ygan. O'shandan salomaligimiz yaxshi bo'lgan. Men bu hozirgi vaqtgacha yaqin o'rtagacha birovlar uyda ishlardi, 100 mingga oyiga. Ishlamay yuraman, olib chiqib ketay deb 5 oy oldin bularni ular uydan olib chiqib ketdim. Yaxshilik qilish uchun olib chiqib ketdim. Men o'zim uyimda, oilamda hozir qarayapman. Oylik to'layapsizmi?
hamma narsasini qilib beraman. Polni narsasini Alloh yo'lida qilib beraman. Xo'sh. Qilib berib yetib. Lekin oylik bermaysiz. Beraman. Nimaga bermayman? Qancha berasiz? 500 ming. Qancha oylik beradi? Domda turadi 500 ish yo'q. 500 ming, ha? 500 ming siz mana bu ishlarni. Hech bir ish qilmaydi. O'zim hamma narsa onam ikkalamiz hamma narsasini qilib beraman. O'zim Surxondaryolik. O'zingiz Surxondaryolikmisiz? Ha, Termizdan. Termizdanmisiz? Ha. Ana, ana. Necha yil bo'ldi ajrashganingizga? Bir oylar bo'lib qoldi yo'q. Bir oylar bo'lib qoldi. Bola bormi Gulnor opa? Bolam bo'lmadi. Yo'qmi bolangiz? Ma'muraxon, farzandlari yo'qmi bu kishini? Bolali bo'lmagan umuman. Birinchi turmush qurgan, turmushga chiqqan, turmush o'rtog'i o'tib qo'ygan, ularda farzand bo'lmaydi. Ha, bularda farzand bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Ha, ha. İkinci madde turmushga chiqdilar. İkin bir yil bo'ldi. O'turmuş o'rtog'i bularni mensinmadilar. Mo'yib kelib qo'ydim o'tdan bor. Boshqa inson berib yorgan bularni. Alloh ham ajri savobini bersin sizga. O'shalarni olib kelib qo'ydim uydan bor. Yemanadiz. Juda chiroyli, juda katta savob ish qilibsiz-da. Men keyin tasviya qildim, yor-yorga chiqaringlar sizni. 5 yil oldin chiqarmoqchi edim sizlarga, lekin uyaldim xo'jayinim, oilamdan, oyimga, dadamgalardan uyaldim de, chiqara olmadim. Eng katta savobni olyapsiz. Xudo xolasa, to'xtamir aka, nima dediz? Chunki bu insonchi, hozir mana shu insonni shu ishingizni qilganingiz, bilmadim men, Robbim Allohim kechirsin. Men fatvo bera olmayman-ku. Kabaga borib kelgan bilan barobar bo'lsa kerak. Sababini aytishim mumkin. Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirini shod ayladi, ancha bor kim Kaba vayron bo'lsa, obod ayladi. Bir ko'ngli buzuq insonni siz shunchalik ko'nglini shod qilyapsiz-da. Bilasizmi? Nima to'g'ri? Xo'sh. Endi Gulnor opa, o'zim o'rgilay sizdan. Mana bizda farzandlaringiz, mana farzand. Bitta farzand bo'lsa shunchalik bo'lar. Men hattoki o'zimni onam 24 yoshda beva qolib, mana shunchamizni boqqanda men olib kela olmaganman uyimga. Qarang, bitta qizlik qilibdi. Qanchalik baxtlisiz. Endi har bir tomonni ham yaxshi yomoni bo'ladi-da Gulnor opajon. Ko'rdingizmi, Xudoyim sizni tashlab qo'ymabdi. Ha? To'g'rimi? Xo'p, endi Shoirapa, so'rangchi bir ko'ngillar nima deyapti endi? Faqat Toshkentda qolmoqchimilar yoki boshqa viloyatga bo'lsa ham boradilarmi? Maqsad qanaqa sizda? Maqsad uzoqqa ketgim yo'q. Yo, uzoq yo, yuvargimiz yo'q sizda. O'zim Surxondaryoda, o'zim Toshkentda qolish xohlayman. Gulnor opajon, Toshkentda suvni ichgan chumchuq Makka tillodan ham qaytib kelgan ekanda. Ha, Ma'muraxon. Qaldirg'ochday tizilib turgan mana bularni ko'ryapsizmi mana? Gulnor opa, bu insonlar ham xuddi sizga o'xshagan, shu yolg'izlikda qiynalayotgan insonlar. Endi bilmadim hozir qaysi biriga bir. Lekin men bilaman. Xo'sh. Shu sizga o'xshab Toshkentda yashash yaxshi ko'radigan, hozirgi kunda Toshkentda yashab turgan yo'ldosh ekan bor. Mana shu odam. Toshkentda yashaydigan joyi ham bor, o'zi ham Surxondaryolik. Lekin Toshkentda yashaydi. Bitta vakilimiz bizi. Surxondaryodan, Toshkentdan chiqqan vakilimiz bitta. Entilari Qoraqalpoq, bittalari Namangan. U bularni xohisha agar anaqasi ketaman desangiz, endi ketaman demay qo'ydingiz? Yo'q. Siz ham hali Makkadan qaytib kelgan ekansiz. Menga lozim bo'lsa bularga yaqin turg'im keladi. Uzoq bo'lsa charchab qoladi. Qizidan farzandiday o'rganib qolganda, mehr bor, o'rtada mehr bergan. Uydan joy bergan, non tuzini yeb o'tirib, hurmat qildim. Yo'ldoshiga qatta turasiz. Yashang. Men Evinsona yangi Toshkentda turibman. Yevalabdi ekan u. Sizlarniki qatta? Ohangoronda. Men siz Ohangoronda turib Toshkentda deyapsiz. Endi uzoqqa ketmayin deyapman-da. Ha, Ohangorondan biz tog'dan nariyaqqa tashib o'tganmiz yo'q sizni. To'xtamir aka, shu opam baxtli bo'lib, bularga, bularga tegadimi, boshqa insonga tegadimi, mana shu qancha umri qolgan, yaxshi yashab, umrini oxirigacha ikkalasi mazmunli, ularga bular, ularga nima desam bo'lar ekan, yaxshi inson bo'lib, bularga yaxshi qarab yursa, men xursand bo'laman. Faqat bular baxtli qilsa bo'ladi. Endi qarang. Chunki mehr ko'rmagan. Siz Ohangorondan bularni ko'rgani kelib turishingiz kerak ekan-da o'zi. Haftasiga 2 marta, 3 marta ko'rgani kelaman. O'zim kelaveraman. Kelaveraman. Xudo xolisa yaqinda mashina olaman, kelaman, albatta ko'rgani kelaman bular. Mana shunday yaxshi insonlarni borligi uchun ham bu dunyo turibdi azizlar. Yo'ldosh aka, sizga endi to'g'risini aytib, bola degan gapni gapirishimiz kerak-da, farzand kerak emas. Farzandingiz bor. Bor, bor. Xo'sh. Sizga ham. Sizga bitta tanma haram kerak. Farzand so'ramaysiz. Shunday to'g'ri. Nega yig'layapsiz? Shunday. Nega yig'layapsiz? Qiynalganlarda mayli endi bari. Ko'ngilingiz bo'lmasa bo'lmasdan yig'layapsizmi? Muhammad opa, shu
shotga kelgancha bular ikkalamiz ana meni ham bularni ham qo'shnilarimiz pastda o'tirib gapirdi deb g'ibat qildi to'g'risi-da. Yuragimga og'ir botdi. Ajrashgan ayol nima ayol emasmi o'ylang? Ayol-ku ham. Uni ham baxtli bo'lishga uni ham bir sabab bo'lganki ajrashgan. Yo bo'lmasa ajrashmaydi-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Ko'zing qonin ichib sarxush kularlar. Kularlar ustingdan to'yib kularlar. So'ngra tizzanga bosh qo'yib ularlar. Nitilsin sen balki ro'yosan ayol. Ko'zing qonin ichib sarxush kularlar. Mani bollarimni ko'rsa bular yig'laydi-da, mani bu yetgan bollarim bor, o'g'illarim bor ikkita. Allohga shukr, ular ko'rsa yig'laydi. Ular Gulnora opa ketdi, men hozir ham telefon qilyapti, kirdingizmi ayajon, Gulnora opa ham keladilarmi dedi. O'g'lim keladilar, xavotirim, xudo xolsa keladi dedim. Ha. Bular mana shu uyda turgan odam ham shunaqa gaplar gapirib tashladi-da. Yo, bilasizmi? Orqasidan gap qildi. Gulnora opa, shunday odamlar bor opajon. Boringizni ko'ra olmaydi, yo'g'ingizda bera olmaydi. Ishonasizmi shu narsaga? Siz hozir mana shu yolg'iz o'tib ketsangiz ham bu dunyodan gapirishadi. Turmushga chiqsangiz ham gapirishadi. Ishoning. Hozir uyingizda yolg'iz qolib ming bor uzr, ilohim hech kimga bunaqa taqdir nasib etmasin. Mana hammasi ko'zda yosh bilan o'tiribdi. Men hozir aytgan gapim shularni holiga tushish shart emas insonlar bilan tushunish uchun. Va bitta o'zingiz yolg'iz uyda masalan kechirasiz-ku, Gulnorani ham sizga bog'lab bermaganda, bu ham endi o'zining ro'zg'ori bilan, oilasi, bola-chaqasi bilan bo'lib, mavodo aytaylik. Bitta uy olib berdi-da, sizga yashayapsiz, xudo ko'rsmasin, olamdan o'tdingiz o'sha uyda bitta o'zingiz o'shanda ham gapirishadi. Borib ko'mib kelishsa, o'shanda ham gapiradi. Tushundingiz-a? Odamlarning gapi bilan yashaydigan bo'lsa, yashamaslik kerak. Mahallangizda gapirganlardan hech ham xafa bo'lmanglar. Xafa bo'lmaslik kerak. Chunki İlahiyem ilahiyemde başlığı düşmesin uçalarını. Başlığı düşse sizden adın gelişen. Ve en asası gap. Kadirli muhlis. Balkim hozir siz ham mana shu yor-yor dasturida chiqib, o'zingizni qishlog'ingizga borgan paytingizda sizni ham gap-so'z qilishyapti-ku deysizmi? Qo'yavering. Mayda odamlar odamlarni muhokama qiladi. Chunki ularni vaqti ko'p, o'zi bekorchi. Buyuk odamlar esa g'oyalarni va yaxshiliklarni. Gulnoraxon. Sizga endi nima desam ekan? Mendan kichkina ekansiz. Men opa bo'lsam siz rozimisiz? Rozi. Shoir opa? Ulaba. Opa bo'lamiz-a? Mayli. To'xtamang, aka bo'ladilar sizga. Xudo xohlasa, yo'ldosh akam bitta chiroyli 15 kishilik bo'ladimi, 20 kishilik bo'ladimi, 4 kishilik bo'ladimi, bitta chiroyli to'y qilasiz-a? Xudo xohlasa. Biz boraylikmi? Biz taklif qilasizmi? Xudo xohlasa, telefonimiz. 14 kishilik qilaymiz, 4 kishi boramiz. Rahmat. 10 kishi sizdan dey. Agar ukamiz Alloh nasib qilgan bo'lsa, yolg'iz, bu yoq ham yolg'iz, agar shunga nasib qilgan bo'lsa, o'zi Surxondaryoli. Bu yerda 5 yil yashadimi, qancha 10 yil yashadim, vaqt soat kelib Surxondaryoga boraman desa, olib ketsa-chi, begara joyga olib ketmaydi-da, o'zini vataniga olib boradi. Tushunasizmi? Mayli, beramiz opami. Ya, to'xtab turing, hali bermaymiz, nima deyapsiz? Hali bermaymiz. Yo'q, prosta bizanikiga sovchilikka boradi. Albatta. Sovchilikka borib, bo'ladi, nima qilib, o'tgan safar nima qilmagan ekan-da. Omina opam, Shoira opam hammamiz o'tiramiz. To'xtamurod akam, yo'ldosh aka hammasi sovchilikka keladi. Agar bizani hamma shartlarimizga ko'nadigan bo'lsa, keyin biz qizimizni beramiz. Yo'ldosh aka, maylimi? Mayli, mayli. Xo'p. Xo'sh. Endi qaldirg'ochdek tizilib turgan qadrli otajonlarimiz, akajonlarimiz. Ilohim, bugundan mana shu o'zingizlar uchun tashlagan qadamlar qutluq kelsin ilohim. Chunki qutluq qadamli yurtda yashayapsizlar. Xudo xohlasa, albatta sizlar hech qachon noumid bo'lib ketmaysizlar, chunki bu dargohdan hech kim noumid bo'lib ketgan emas. Husan Bo'yaka Ergashovni yana bir marotaba tanishtiraman azizlar. 60 yoshdalar, Namangan viloyatidan kelganlar, 2 o'g'il, 2 qizlari bor. Ammo ahli ayollari vafot etgan. Ayni damda esa o'zlari 400 ming so'm pensiya oladilar, lekin 400 ming so'm pensiyaga qarab qolgan inson emas. Bu insonni juda ko'plab bizneslar bor, Shoira opa, to'xtamurod aka. Qo'shimcha daromadlari bor. Yerlari bor ekan. Mashinalari bor ekan, Damaslari bor ekan. Ehe, Farhod aka Jo'rayev, 67 yoshdalar. Samarqand viloyatidan kelganlar, ahli ayollari vafot etgan.
64 yoshda vafot etgan ekanlar-a. Xo'p, 6 ta farzandlari bor, hammasi uyli joyli bo'lgan-a Farhod aka. Lekin men endi juda sinchkovlik bilan qarayman, juda ko'p yig'layapsiz-da otajon. Shu qalbingizni juda ko'p azor berishadimi deyman-da. Ha, Samarqanddagilar? Men lekin farzandlarni so'rab surishtiraman lekin. Balkim yo'q derdilar, hozir yo'q, hammasi yaxshi deyshar. Men bilmadim, lekin juda yoki ayolingizni juda qattiq yaxshi ko'rgan ekansizmi? Bilmadim endi. Baribir sababi ayriliq yaxshi narsa emas. Albatta, shuncha yil zaman o'tadi-yu. Va Farhod Ishjanovni ekraningizda tomosha qilyapsiz. Eng so'ngida o'tirgan otaxon Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelganlar. Ahli ayollari vafot etgan Mang'itda yashaydilar. 3 o'g'il, 3 qizlari bor. Hammasi uyli joyli bo'lgan deya olmaymiz, chunki eng kichkina farzandlari hozir mana shu 20 yoshli o'g'illari hali o'ylantirishlari kerak, lekin undan oldin orzu niyat qilyaptilarki, Xudo xohlasa bir ayolni olib borsam-u, ro'zg'orimga bosh bo'lsa-yu, keyin o'g'limni o'ylantirsam, deb. To'g'rimi Farhod aka? Xo'p. Ana endi bugungi dasturimizga yakun yasashdan oldin azizlar, To'xtamurod akam chiroyli qilib yo'ldosh akamni bitta ko'ngillarini hozir olishdan oldin men Gulnora opa bilan gaplashaman. Azizim, yosh o'tib ketdi. A? Bizlar sochlarimizni a chiroyli jamalak qilib o'rib o'sha ariqlarni bo'yida o'smalar qo'yib, qulumachoq o'ynagan ariqlarimizdagi suvlar oqib ketdi. Endi bu yog'iga qancha umr qoldi, uni Alloh bilguvchi. To'g'rimi? Hech narsaga biz bandalar o'zimiz qodir emasmiz. Barchasiga mana shu yaratgan egam hammasini o'zi mo'jizalari bilan boyitib turadi umrimizni. Qarangki, sizni mana shu dasturga, yor-yor dasturga olib kelgan insonni ham ko'ngliga Xudo solgan. Ma'muraxonni. Va bugun dasturimizga anchadan beri kelmasdan bugun kelgan inson yo'ldosh ekani ham Allohim qadamini shu yerga bejizdan yetkazmadi. O'zi eshikdan kirishimizdan oldin bular ikkalasi gaplashib turgandi. Eshikdan oldida o'zi ikkalasi yonma-yon bular keldi, bular oldiga kelib o'tirdi. Ana bo'lmasa. Bular gapirdi, bu yerda o'tirganimizni ham sizlarga yonka dedim. Ikkalasi rosa gaplashdi. Qarang. Rozi bo'ling, rozi bo'ling dedingiz, to'g'rimi siz? Bular shunaqa dedi. To'g'ri, to'g'ri. Eshik oldida gaplashdi. Men aytaman, o'zi mo'jizakor, u bo'l desa bo'ladi. U xohlamasa hech narsa bo'lmaydi. Bugun ham kelmaslik, kecha kelishingiz mumkin edi. Bugun kelyapsiz. Bugunga nasib qilgan ekan. Bu xayrli bo'lganligidan taqdir bo'ladimi? Shunchalik ham xayrli ish bo'ladimi? Muhammad opa, bitta nima iltimos qilmoqchiman sizdan. Dada mehriga zor bo'lganman deb, adajonim tashab ketgan onamni qiz tug'ling deb, qizli bo'ling, qizing rak kasal o'ladi deb tashab ketgan mani onamni ustiga boshqa ayolga uylanib olgan. Menga alam qiladigan hali ham shu narsa, dadam oq fotihasini olib chiqib ketmaganman. Toshkent yerga tekkanman, oq fotiha bermagan adajonim. Hozir qiz mani singlim angiring yerga tekkanda mani bosib dadam o'tib ketadi. Kirmaydi oldimga. Men ulardan non so'rami, osh so'rami, ovqat so'ramayman. Kirib turib bitta shunga kirib qizim omonmisan, bola jonim desa tag'in bo'lsa, etdi ajrasang deydi. Og'riydi bolam deydi. Har safar dadajon siz etingiz yo'q. Mani bola o'rni ko'rmayapsiz. 35 ga kiryapman. Adajonim mani qizim deb bilmaydi hech qachon. Adangizni men aqlsiz odam demayman. Chunki sizda katta qizlari bormi ertaga o'qishli. Ertaga 70 ga kirganda ham siz nima deydi 44 ga kirgan bo'lasiz. Ertaga toppa tashab qolsa, yotib qolsa baribir borishingizni biladi. Biladi. Baribir borishingizni biladi. Shuncha aytdim-da to'xtamadik. Tepasida yig'lashingizni ham biladi. O'shaning uchun mayli orqasidan bo'lsa hamchi dadam sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, bo'lmasin. Duo qilib yuring. Duo qilib yuring haqiqatan. Onajonim turmushga chiqmadilar. Sizga topgan puli kerak emas, boshqasi kerak. Onajonim umuman turmushga chiqmadilar. Ha. Mana shu bitta man farzand bormilar? Borlar, Allohga shukr, bitta man qizim. Endi keling. Mana shu gapdan keling. Onajoningiz turmush qurmadilar. Yo'q. Hozir mana shunda o'tirlar, o'zlari o'tirgan paytlarda jimgina yig'lashlarni kuzatganmisiz? Rasa ko'p yig'dilar. Assalomu alaykum. Oldida men borman, erimga rahmat deyman, meni berib qo'ygan. Oldiramiz, xo'jayin nima oldimda? Men to'xtamar edim, adamdan haligacha maytimda to'lib turibdi, dadamga aytadigan gaplarim juda ham ko'pda, juda ham yaxshi ko'raman u insonni. O'zbek ota-bobolarning gapi bor-da, dodang it o'zi boylab boqqin degan. Ha, ha. O'shaning uchun otani baribir o'zingizni kelajagingiz uchun, o'zingizni qarishingiz uchun, savob uchun ham. Savob uchun otangizni hurmat qiling. Hurmat qilaman. Kim bo'lsa qash, yomonlik so'ziga. Voy, Gulnorajon, yana nimaga yig'layapsiz? Men bura yig'lasa yig'laysizmi? O'zim o'rgilaysizdan. Biz endi bugundan boshlab opa singil bo'ldik-a? Ha?
Anık mı şu? Anık. Başka yığılamayızsa söz verin. Başka yığılamayız mı? Başka yığılamayız. Hop mu? Mamura Khan, siz tez kullar içi de Xuda Xalasa men sizinle uyingizni topib Xojona xali Xuda Xalasa chiqadilar. Shu aripamni ham olib. Hammamiz birgalikda sovchi kutamiz. To'xtamurod aka tayyorlaninglar. Xo'sh, Yo'ldosh aka, o'sha gap. Lekin hozirdan endi xalqimiz oldida hamma kutyapti hozir. Qarang. Hamma hozir ikkita ko'z bilan ko'rayotgan bo'lsa, hozir butun qalbi, vujudi hozir mixlandi. Zo'r TV telekanal yor-yor dasturiga qarab nima qildik? Aytamizmi o'sha she'rni, Ma'muraxon? Aytamizmi? Aytamiz. Gulnorajon, yangrasinmi o'sha she'r? Mayli. Mayli. Yo'ldosh aka. Mayli. Mayli. Ya, jon deb turibdilar. Yo'ldosh aka, faqat mani opajonimni ko'z yoshini oqqizmaysiz. Yo'q. Haftasiga 2 marta yuzga boraman, ko'rib turaman, bular xavorib turaman. Agar ko'zidan yosh oqsa, Muhabbat opa meni to'xtamat aka bilagi yitamamas. Mayli. Mayli. Omina, pap kontaktlarni tagida. Yo'ldosh aka. To'lib bi turadi Omina aka. O'sha she'rni aytamiz, bo'lmasa. Ayting, ayting, rahmat. Azizlar, bunaqasi bo'lmagan edi. Hamkorlarimizning barchasi baraka topishsin esimizda. Demak, ayni damda Samiya Collection, Qamar kitob savdo do'koni, Validam va Kibilixom barcha-barchalarga minnatdorchilik bildirib, bugungi dasturimizga yakun yasaymiz va albatta, dasturimizni gimniga aylangan O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning o'sha satrlari albatta barchamizni intiqlik bilan kutayotgan savollarimizga javob bo'ladi degan niyatdamiz. Azizlar, maylida kimgadir yoqsa yoqmasa ularga qo'shilib yig'lasharmidi? Bular baxtli bo'ladi, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa, yor-yorda ko'risharmidi? Xayrlashmaymiz ertangi diydor qadar aman bo'ling azizlar. Sog' bo'linglar.